biz mojirlar bilan o'z tili bilan gaplashamiz masalan men vaqtiga bir mojir bilan gaplashaman tarjimonim yo'q agar hindistondan kelgan mojir bo'lsa endi gaplashaman turkiyadan kelgan bir mojir bo'lsa turkcha gaplashaman yo o'zbek bo'lsa o'zbekcha gaplashaman pashto gaplashaman va dari gaplashaman birgalarida bu o'sha ihtibolarki bir tarjimon bir musoyibani jiryonda qiladi bir gapni bir nafarga intiqol beradi shu narsalardan qiladi va hatto o'sha purusi musoibani ham ko'p qisqartiradi masalan siz bir tarjimon bilan musoiba qilmoqchi bo'lsangiz bir soat yo ikki soat vaqtingizni oladi men agar mustaqim gaplashsam bir mojir o'n daqiqa o'n besh daqama jarayonda bu mojirni tamomin o'sha huquqiy mushkullarni va nima uchun bizga murojaat qilganini bilamiz masalan bir kishi agar bizga kelib aytsak biz tahordan yo qunduzdan yo qandordan kelaman va bundoq bir problemi bor problemam bor men fikr qilamanki uni mushkulini biz yaxshi bir shaklda yoza olamiz toyki bir faronsaviy bir vakil qandorni haqida va qandorni mushkullarinihaqida yozsa ko'proq mana siz huquqiy maslahat berish ularning muammolarini hal qilish uchun qanday yordam berasiz bu yordamlarning aksariyati tekinmi biz biltir o'n uch ming kishiga huquqiy va idoriy hidamot berganmiz va oylik uh, to'rt yuzdan to olti yuz uh, mojirgacha bizni sozmonimizga murojaat qiladi biz na natanoki mojirolarga uh, ko'mak baxshiga ularga ko'mak huquqi beramiz ularga yo'l ko'rsatamiz men shu uh, boshqa mojirolarni istiqdom qilaman masalan afg'onistonda vakili mudofaa bo'lgan mojirolarga ish zaminasi yarataman o'sha baxshi ertibod dusiyalarni e'tibodi uchun masalan banglaliadeshga pokistonga bo'lgan professionallarga idoralarga ishlagan odamlarga uh, biz ularni istifoda qilamiz ularga iz zaminasini daftarni ichida yaratamiz endi mana shu so'nggi vaqtlarda bu muhojirlar murojaat qilayotgan muhojirlar soni ko'payganmi mana endi oldingi vaziyat bilan taqqoslaganda muhojirlar soni mutasiffona ko'p bo'lgan va bu ko'p bo'lganini dalili afg'onistonda tolibonni kelishi sabab bo'lgan va ko'plar ma o'sha hamfikri siyosiy bo'lmagani uchun yo afg'onistonga o'sha uh, sharoitni o'zlariga hayotlariga mos ko'rolmagani uchun uh, mojiratga uh, tan olganlar yo mojirat ularni bodor qilgan afg'onistonni tark qilsin uh, ukrainni biz uh, misol bera olamiz uh, ukrainlar ko'p mojiro bo'lib kelgan uh, masoili siyosiy bangladeshga uh, tag'ir rejim va masoili a masoyli bor yo hatto pokistonda yo hatto ironda masoili siyosiy bois bo'ladi majbur bo'lsin va bu mojiratni tan olsin va mutasiffona bu kundalik shaklda e, hozir o'sha e, i har narsaka dunyoda ittifoq topyapti xususan e, shu e, osiyo kishvarlarni muojirlar soni e, avropada ko'proq bo'lgan yani, endi mana siz aytdingiz afg'onistondan va boshqa mamlakatlardan ham muhojirlar murojaat qiladi bu muhojirlar qanday qilib faronsiya va boshqa yevropa mamlakatlariga keladi qanday mushaqqatlarni qabul qilib gaplar borki hech kim o'zini timsolni og'ziga tashlamaydi toiki mutmain bo'lmasa o'sha timsolni og'zi amniyat ko'p amin nisbat bu o'sha qaror topgan mardin mutasif osh qochoq yulardan keladi yo masalan agar bironta mojirati koriya agar qilsa biz sizni basimiz emas ular ulari shaklida keladi yo mojrati tasiri agar qilmoqchi bo'lsa shaklida keladi men fikr qilamanki biz sizni basimiz ko'proq mojirat siyosiy va o'sha mushkuli bor bo'lgan mojirlar uchun ular mutasiffona ko'proq badalliy o'sha taqibi adliy o'sha fikriki bor bo'lgan davlatlar bor ular muqallaf bo'ladi shu tasmimni olsa va bu yillar bu shu piyoda yo suvora yoshmalardan g'ayriqonuniyoi o'tib illoiki o'zlarini Yevropa mamlakatlarida, hatto hattobikoda uruada taraflarda eshitiradi. ko'p omorgiri bo'lmagani uchun qochoq yu'li bo'lgani uchun ko'p yo'q. Ammo omoryo'q bu yilarni ko'p talafoti bor va hech uvaja tavsiya bo'lmaydiki bunda bir tasmim olsalar illoiki masalan bir nafar hayotidan haqiqatan ham to'ygan bo'lsa va haqiqatan ham bir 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 jabr nosida bo'lsa kular tasvim olib bir mojaratni ixtiyor qilsa ammo bu yo'l ko'p xatarnok va ko'p qurch olish nisbatba ko'rinadi siz fikr qiling insonlar kunlarcha oylarcha <muchas> piyoda yurishadi <muchas> endi nega yana ham <muchas> mana shu inson qochoqlari o'ljasiga aylanib ketadi odamlar yana ham bunga e'tibor bermay odamlarning kelish oqimi kamayish o'rnida ko'payib boryapti inson qochoqchilari o'sha shirin shirinsubatliku o'sha e'timodni yaratish ko'p ko'p usto bo'lib ketganlar va qanday bir shakldan bo'lsa o'sha e'timodni sizdan kasb qilishga nima bo'ladilar faqat o'sha bir hadaf iqtisodsi bor bo'lgani uchun va ikkinchisi men yangi aytib o'tdimki siz bir vaziyatdasiz katto Um, siz istaysizki mana shu vaziyat mavjuddan siz yashamga hech kelajakka sizni qaysi bir xurjikshan o'sha qaysi bir didiz yo'q o'zizni tadidga ko'rasiz siz faqat esos esosi shuki mana shu vaziyat mavjuddan siz qochsangiz siz aytmaysizki men o'sha o'sha fikr qilingku o'sha darajabandiy ahamiyatga kelmaydi shu narsaki Uh, men agar o'lsam qanday bo'ladi siz uh, aslan uh, men uzr tilayman ammo o'lgan hisob bo'ladi u odam aytadiki men hayotim tamomsi ketgan agar men daryoga ham o'zimni tashlasam yo uh, qochoqqa ham ketsam uni uh, jonga oladi chunki o'sha xata anuuzgacha moji bo'lmagan insonlarni o'sha fikriy aksalamallari vaqti ko'zlarini amniyati e'sos qilmaydi majbur bo'ladi o'sha mojarotga tan olsa turli mamlakatlardan bo'lgan muhojirlar bilan uchrashasiz ularning dardlariga quloq tutasiz ularning mushkullarini hal qilish uchun say harakat qilasiz ular ko'proq qanday muammolar bilan yuzma yuz bo'ladi man endi sizga kelib murojaat qilganda bu qista aytib bersangiz siz inson sifatida hadahal bu narsadan qo'rqmasligingiz kerakki sizni o'sha gapirgan gapingiz sizni boshingizni olsa bir inson o'sha badalili fikrisi dalili shaaqidiy siyosiysi mavrid taqibu shikanjau zindonu qamoqxonaga tushish bu narsalarga bo'lsa o'sha aktivistlar ko'proq o'sha muqaddimatiy bir shaklda mushkullar ikkinchisidan bu yerga kelgan va yakka kelgan odamlar qabul uh, uh, bo'lgan yo o'sha uh, o'ltirish yizinni olib oilalari qolgan o'sha uh, oilalar o'sha uh, huquqiy bir chor oila birlashimi rusasida bo uh, birlashsalar uh, bir yerda yerdab yashasalar uh, unga murojaat qiladilar turli turli uh, mushkullar bor farqli kishvanlarga farqli qiyinchiliklar bor biz afg'onistonda o'sha mojirlar hozir rejim bilan hukumat bilan problemlar bor bo'lsa hatto hozir klimatik mojirlar boshlagan havo ko'p issiq bo'lgani uchun havo ko'p sovuq bo'lgani uchun mojirlar o'z mantiqlarida yashyolmaydilar imkoniyat bo'lmasligi uchun hozir faronsada va o'sha unior sohasida baslar borki o'sha klimatik mojirlarni iqlimiy mojirlarni tanishsalar va ularga haq bersaki vaqtiki iqlim ularga bir osibni bir xatarni mooi qiladi mojirat qilsalar va ulardan qilsa shundoq har har qism masalan ukrain sharoitida ukrainlar fransiyaga keldi aqat oldilar to ukrainni urushi oron bo'lgunicha va ko'rasiz ukrain urushi hanuzgacha ham aron bo'lgani yo'q turli mushkullar bor va bu mushkullar uchun bizga murojaat qiladilar